Qo'qon shahar Abu Tayyib Qo'qondiy mavzesiga kelganmiz. Bu tomonimiz 20-maktabdan kelish, bu tomonimiz bo'lsa Yevro marketdan kirish bo'ladi. Concord House tomonidan qurilgan новостройка domimizni ikkinchi va uchinchi qavatdagi uch xonali uylar sotuvda. O'zini парковка lari bor, парковка dan muammo bo'lmaydi. Podyezdlari bitgan holatda, uyni o'zi bo'lsa shu holatda turibdi, стяжка lari bo'lgan, xonalarga alohida alohida kiriladi, ko'rishlik mumkin. O'ng tarafdan boshlasak, o'zini zal ko'rinishi shu holatda bo'ladi. Uni oldida bo'lsa bitta bolalar yotoqxonasi. Shuvoqlari qilingan, стяжка lari qilingan ushbu uylarimizni ikkinchi qavatda joylashgan bo'ladi. Bunisi bitta kattalar yotoqxonasi, uni oldida bo'lsa санузел i, suvi, gazi kirgan ushbu новостройка larimizda hammomga bu tomonga joy tashlangan, кухня si bo'lsa o'sha yerda joylashgan bo'ladi. Har bir kvadrat metri 510 dollardan sotuvda, bu 184 kvadrat metr tashkil qiladi. Ushbu uylarimiz ikkinchi va uchinchi qavatda joylashgan bo'ladi. Pastda nomerlar qo'ygizamiz. Kimga ma'qul kelsa, kelib ko'rib, baraka qilib olishlari mumkin.